axloq to'g'risida Qur'oni Karimda, nafsni poklash to'g'risida Qur'oni Karimda ko'plab oyatlar kelgan. Musulmonlar uni yodlaganlar va o'z hayotlariga tatbiq qilganlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnati mutahharalarini aksar qismi husn-u xulqqa bag'ishlangan. Odob axloq muomalaga bag'ishlangan. Mana buni ilmiy asosda musulmon ummati rivoyat qilgan, kitoblariga yozgan. Hadis kitoblarimizda hammasida odob axloq boblari bor. Imom Buxoriyni Sahih Buxoriysida Kitobul Adob degan katta kitob bor. Boshqa taraflarda ham mana shunaqa. Ulamolarimiz Qur'onda kelgan oyatlarni, payg'ambarimizning hadislarini yig'ishtirib, alohida-alohida axloq kitoblari qilgan holatlari ham bor. Undan keyin o'sha to'plangan kitoblarni, rivoyatlarni olib, hayotga tatbiq qilib, uni tajribasini yozib qoldirgan kattalar ham bor. Sharh qilgan ali kitoblarni, hayotdan olib sharh qilgan. Ana shunday kitoblarni ichida eng mashhur va qadimgilaridan biri Tibbul Qulub degan kitob. Abu Tolib al-Makki degan ulug' bir kishi Tibbul Qulub degan kitob yozganlar. Ya'ni qalblarning tabobati. Ha, inson jism va qalbdan, ruhdan iborat. Jismi gohida bemor bo'ladi, uni davolash kerak. Qalbi ham shunaqa. Ruhi ham gohida bemor bo'lib qoladi, yo'ldan chiqib qoladi. Uni davosini topib berish kerak, sog'aytirish kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam marhamat qilib aytadilar: "Inna fil jismi lamudghatan. Law salahat salaha al-jismu kulluhu, wa law fasadat fasada al-jismu kulluhu." Insonning ichida bir parcha go'sht bor. Agar o'sha sog'liq bo'lsa, sog'lom bo'lsa, insonning butun boshi bilan sog'lom bo'ladi. Ana shu bir parcha narsa buzuq bo'lsa, inson boshidan oyoq hammasi buzuq bo'ladi. Bilib qo'yinglar, o'sha parcha qalbdir deydilar. Shuning uchun Abu Tolib Makki kitoblarini Tibbul Qulub, qalblarning tabobati deb ataganlar va ruhiy tarbiyaga oid o'zlarini to'plagan rivoyatlarini sharhlab tushuntirib berganlar. Undan keyin muhasibiy va boshqa ulamolar chiqib, bu ilmni rivojlantirganlar va bu ilmni cho'qqisiga chiqqan Imom G'azzoliy bo'lganlar. Bu kishining Ihyo Ulumiddin kitobi bu sohadagi eng buyuk, eng mashhur, eng ko'p foyda keltirgan kitob hisoblanadi. Bu kishi ham Abu Tolib Makkidan olganman dedilar. Tibbul Qulub kitobidan olganman o'zim kitobimga. O'shundan o'rganganman, foydalanganman deb o'zlarining kitoblarida aytadilar. Ana Ihyo Ulumiddin nihoyatda mashhur kitob, ko'p o'qilgan va o'qilgan kitob hisoblanadi. Bu sohada Imom G'azzoliyni tanqid qilganlar ham bor. Kamchiligi bor, nuqsoni bor, xatosi bor deb hammasini to'plab kelsa, Imom G'azzoliy rahmatullohi alayh kitoblarida zaif hadislarni ishlatgan ekanlar. Shuni topishgan. Lekin o'sha tanqid qilganlarni o'zi Imom G'azzoliyning kitobini muxtasar qilgan. O'zi tanqid qiladi, lekin tan beradiki, bu kitobdaqa kitob yo'q. O'sha zaif hadislarini o'zlari ular adashdi deb o'ylagan joylarini tushirib muxtasar kitob qilganlar. Mana Ihyo Ulumiddinning muxtasari Minhojul Qosidin bo'ladi. Yana Minhojul Qosidinning muxtasari ham bor. Mana shundan odamlar foydalanib ko'p narsalarni o'rganishgan. Mana shu qalbni poklash ma'nosidagi yutuqlarga erishishgan. Ana bizning yurtimizda ham shunga o'xshagan ulug' kishilar bor. Mana hozirgina Imom Buxoriyni aytib o'tdik. Imom Buxoriy Sahihdagi adab bobidan tashqari o'zlari alohida yana Al-Adab Al-Mufrad degan kitob qilganlar. Bu kitobga 1322 ta hadisni to'plaganlar. Katta kitob bo'lgan. Faqat odob, axloq, muomala to'g'risidagi hadislar. O'sha hayvonga muomala qilish ham bor, nabotatga muomala qilish ham bor, ota-onaga, farzandga hammasi bor. Buyuk bir kitob. Yana ulug' bobolarimizdan, vatandoshlarimizdan Imomi Nasaiyni Amalul Yawmi va Layla degan kitoblari bor. Katta kitob. Unda ham bir odamni bir kunlik amali yozilgan. Ertaman uyqudan boshini ko'targanda qaysi zikrni qiladi? Toratxonaga kirayotganda nima deydi? Hammasi bor. Boshidan oyoq Rasulullohning hadislarini to'plab qilgan.
Shunga o'xshagan Hakim at-Tirmiziyni Adobul Muridin degan kitobi, yana boshqalar bor. Ibn Sinoni 4 ta kitoblari bor axloq bo'yicha. Abu Nasr Farobiyni 2 ta kitoblari bor. Eng dunyoga mashhur kitoblaridan biri Ahl Madinatul Fazila. Fozil shahar odamlarini gaplarini yig'ib qilgan, o'zlari xayollarida qilgan, lekin islomni gaplari o'sha. Shunga o'xshagan, demak, bu bobda bizni bobolarimiz, bizni yurtimizdan chiqqan ulamolar islom olamini ko'zga ko'ringan mutaxassislar bo'lgan va o'zlarini ilmiy, demak, ishlarini butun islom olamiga taqdim qilishgan. Endi o'sha yozilgan kitoblarni xalqni ichida yurib, xalqqa o'rgatib, tajriba qildirib, odamlarni qalbini poklab, ularni Allohga yetishgan bandalar, avliyolar darajasiga ko'tarishda mashoyixlarimiz xizmat qilishgan. Bahouddin Naqshband, Najmiddin Kubro, Xo'ja Ahror Valiy, Abduxoliq G'ijduvoni va boshqalar aynan shu ishni qilganlar. Xaloyiqni, mo'min musulmonlar ommasini axloqini sayqallash, tuzatish, odobini o'rniga qo'yish, ibodatlariga ruh kiritish va boshqa ana shunday go'zal ishlarni ana shu azizlarimiz amalga oshirishgan.